nechta urinishda zangor qilishni o'rganish mumkinligini ko'ramiz. Qani birinchi urinishim? 1 2 3 hozircha shu, lekin endi 50 tadan ko'proq zangor qilishni o'rganmagunimcha to'xtamayman. Oyog'im mana mamasiga tushirish kerak. Soatlab urinishda davom etdim. Har xil joylarda zangor qildim va 210-chi urinishimda 24-taga chiqdim. Damov oldim, endi ikkinchi kun. Ikkinchi kuni esa tinmasdan 3 soat trenirovka qildim. Kruch. Miyamda-chi, hot shot degan payt shot. Birdaniga tinmasdan trenirovka qilganimga oyoqlarim rosa og'rishni boshladi va o'xshata olmaganimga jahlim chiqurdi. Shunaqa T4-ga yotdi. Lekin mafiyamiz maqsadiga erishmaguncha harakatdan hech qachon to'xtamaydi va 3-chi kuni juda ko'p urinishdan keyin 50 tadan ham ko'proq 68 ta zanglor qildim. Mafiyamiz yo'qolchilik.